assalomu alaykum aziz talabalarimiz o'quvchilarimiz xitoy tili darslarini davom etamiz bugungi mavzuimiz xitoy tilida yov va mei yov fe'llari aynan mana shu fe'llarni bugun sizlar bilan o'rganib gaplar tuzib mustahkamlaymiz demak birinchi so'zimiz yov yov uchinchi tonda bu qanday fe'l ekan tarjimasi bor ya'ni menda bor senda bor unda bor deb biror buyumni yoki biror bir uh, narsalarni aytayotganimizda albatta mana shu fe'ldan foydalanamiz yo uchinchi tonda yozilishiga lug'atdan qarab albatta uh, ahamiyatli bo'lishingizni so'rab qolaman demak gap qanday usulda tuzilar ekan yo uchinchi tonda ishtirok etgan mana shu so'zimiz qay tarzda berilishini manimcha ko'rib turibsiz va o'zingiz ham ə, bilib olayotgan bo'lishingiz mumkin sizlar bilan shu vaqtgacha sh fe'lini o'tgan edik ya'ni bo'lmoq to'g'rimi undan keyin yana ə, o'tgan darsimizda oila a'zolarini o'rganganimizda ay ya'ni sevmoq fe'lini ham qo'llagandik ko'rib chiqqan edik egadan e keyin to'ldiruvchidan oldin bergan edik yov fe'lida ham aynan mana shu so'z ishtirok etayotganda ham xuddi shu tarzda e, ishtirok etadi demak birinchisi qarang vo yo idi vo yod qanday bo'ldi tarjimasi voni bilamiz men dia di katta opa degani yo ishtirok etdi vo yo de ya'ni meni katta opam bor dedik dia dini oila a'zolarini nomlanishida ko'rib chiqqan edik bizdan katta opamiz dia dia bo'lar edi to'g'rimi vo yo dia meni opam bor dedik endi esa savol formada qanday keladi xuddi shu tarzda savolda ham qo'llaniladi faqat oxiriga sizlar bilan o'rganganimiz ma so'roq olmoshini qo'yib gap tuzamiz ni yo di dima ni yov di dima ya'ni seni ukang bormi deb savol berdim seni ukang bormi ni yo di dima agar bor bo'ladigan bo'lsa qanday bo'ladi yov bo'ladi yov ni yo di dima seni ukang bormi tarjimasini yozmadim chunki mana shu so'zlarni allaqachon o'rganib oldingiz lug'atlaringizga yozdingiz shuning uchun mana shu so'zlarni bir kishidan qanday jumlalar hosil bo'lishini ham albatta o'rganib olasiz ni yo di dima seni ukang bormi deb aytdik uchinchi qatordagi gapimizga ahamiyat qarating ni yo mei mei ma ya'ni seni singling bormi ta you me me ma ni you di di ma voy yov dyede voy yov dyade meni opam bor ni you di di ma seni ukang bormi ta you me me ma uni singlisi bormi yaxshi yeah, sure. yov bilan yov bilan gaplarni tuzdik endi isa, Yeni, şəkili, mayo". Mayo. Size, may yoga e'tiboringizni qaratmoqchiman may mayo esa yo'q ya'ni menda yo'q degan ma'noni bildiradi yovni inkor shakli xitoy tilida may yo may yo ko'ryapsiz a may ikkinchi ton yo uchinchi ton may mayo endi bunga misollarni ham berib o'tamiz birinchi qatoringiz qatorga ahamiyatingizni qarating a mayo jun a mayo jung yo ko'ryapsiz agar shu yerda va yo jungo pangyo bo'lganida meni xitoylik do'stim bor bo'lar edi meni xitoylik do'stim bor bo'lardi lekin bu yerda inkor formasi berilmoqda shuning uchun meni xitoylik do'stim yo'q ya'ni o, may, o, -o, pang, yo. bu yerda oni bilasiz mayoni bildingiz mamlakatlar nomida o'tganmiz ya'ni xitoy davlatini nomlanishi edi va eng so'ngida yo sizlar uchun yangilik bo'lishi mumkin pangyo bu do'st o'rtoq degani ya'ni biz do'stimizni panyo deb ataymiz jungayo bo'ladigan bo'lsa xitoylik do'st bo'ladi d ya'ni meni xitoylik do'stim yo'q yaxshi endi ikkinchi qatordagi jumlaga e'tiboringizni qarating nim ma? nima bo'ldi ya'ni seni xitoylik o'qituvching yo'qmi deb savol berdik to'g'rimi bu yerda darak gapdagi formasi bu yerda esa so'roq shaklidagi holatda keltirilgan ni meo jungo ma? ya'ni seni xitoylik ustozing yo'qmi yaxshi oxirgisi esa ta mao shumi shu ma. Shu na bilamiz o'rgandik to'g'rimi kitob degani edi tama yo, şu ma. Bilamaz, ma? Kitab ta'ma yo ma ya'ni uni kitobi yo'qmi deb savol beryapmiz agar oxiridagi mani olib tashlab tama yo shu deb qoldiradigan bo'lsak unda uni kitobi yo'q deyotgan bo'lamiz lekin ma so'roq yordamchi so'roq yordamida biz savol formani yasaymiz ta mayo shuma yaxshi yana bir marta talaffuz qilaman e'tibor bering ani ta meyo shuma yaxshi endi esa xuddi yoni bildik ma yoni bildik to'g'rimi endi mana shu ikkita fe'l bir biriga birikib yana qanday savol formani hosil qilishi mumkinligini kuzatib chiqamiz demak sizlar bilan yovni o'tdik yo, ma yovni bildik yovma bo'lib savol bersa bormi deb savol berayotgan bo'lamiz yo, ma yoma deb savol berayotgan bo'lsa yo'qmi deb savol berdik to'g'rimi endi esa mana shu yov yov yordamida ham savol gapni yasashimiz mumkin qarang quyidagi birinchi gapga ni yo mayo gogo ni yo mayo gogo nima bo'ldi ya'ni sening akang bormi yoki yo'qmi bo'lib tarjima qilinadi ni yo ma yo gogo seni akang bormi yo'qmi mana shu yo ma yo so'zi bormi yo'qmi deb talaffuz qilinadi tarjima qilinadi agarda shu gapimizda ni yo kg ma deganimizda sen akang bormi derdik endi esa ni yo ma yo gg dedik bu ham savol gap bo'ldi seni akang bormi yo'qmi deb so'radik ahamiyat bering eng so'ngida bu yerda ma so'roq yuklamasi qatnashmayapti chunki bizda mana shu mana bu yerda berilayotgan yo va meyo so'zlari bizga savolni ifodalashga xizmat qilmoqda keyingi jumlaga e'tiboringizni qarataman ni yo ma yo dedya ni yo me yo dd bu yerda ham yo me yo ishtirok etmoqda seni katta opang bormi yoki yo'qmi deb savol berganimizda ham qo'llaymiz ni bu yerda sen yo bormi yo'qmi dad bo'ladigan bo'lsa katta opa ni yo meyo dedia yaxshi seni katta opang bormi yoki yo'qmi biz bunga yo bor deb ham deb aytsak ham bo'ladi yoki bo'lmasa ma yo deb javob bersak ham bo'ladi keyingisi <coughs> ahamiyat bering uchinchi jumlamizga ni yo niyo mayo, niyo mayo tsidean siden so'zini sizlar bilan o'rganganidik lug'at degan ma'noni bildirar edi yo mayo ishtirokida nima bo'ldi ni yo mayo si den ya'ni seni lug'ating bormi yoki yo'qmi deb tarjima qilamiz aynan mana shu yo ma yo so'zlari yordamida ham biz madan farqli ravishda işte, savol gapni yasashimiz mumkin yo bor degani May, yo, yo, may, yo, degen, bose, bar, ma yo yo'q degani yo ma yo bo'ladigan bo'lsa bormi yoki yo'qmi deb tarjima qilindi bu juda ham oson grammatika xuddi d grammatikasini o'rganganimiz kabi uh, bu ham ya'ni yo may yo grammatikasi ham aynan mana shu fe'l ham juda judayam xitoy tilida ko'p qo'llaniladi o'zimizga tegishli bo'lgan uh, bizda nimadir bo'layotgan yoki borligini anglatayotganimizda aynan mana shu fe'ldan qo'llashimiz uh, kerak bo'ladi o'ylaymanki xitoy uh, tilida gap tuzish usullarini allaqachon tushunib oldingiz uh, endi esa bundan keyin so'zlar so'z boyligiga alohida e'tiboringizni qaratadigan bo'lsak albatta siz bemalol uh, mana shu gap strukturasiga qo'yib so'zlarni qo'yib yodlab albatta gap uh, hosil qila olasiz muloqotga kirisha olasiz demak vazifangiz sizlarni bugungi vazifangiz albatta yomayo fe'li ishtirokida gaplar tuzing jumlalar hosil qiling ham darak gaplar ham so'roq gaplarni tuzishingizni iltimos qilaman shunda keyingi darslarimiz yanada tushunarli bo'ladi sizlar bilan nigina lausha bo'ldi keyingi darslarimizda ko'rishguncha bay bay